Marhamat, obunachilar. Ishqibozlari bo'ldi. Bez probegina deb qo'yamiz, ha? Xo'p. Obunachilar, ko'ringlar-chi, Gentra 3-chi pozitsiyani ishqibozlari uchun. Nechi yil aka? 2023 yil pachka. 200 bo'ldi probegi. 13 bora. 200 dan pastı yo'q aka. 200 atrof ekanda. Bank akalarga marhamat. Pachka. İş savda bu gende, nakit pulga sotmagansan gapiring. Nakit pul 179 000 berilgan aka. 179'u gördüm. Assalomu alaykum. Mana bu minoksilan 10-15, undan tashqari Germanski Minomax kompaniyasini 15%lik, undan tashqari 16%lik minoksillarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar, hoziroq buyurtma beramiz, yetkazib berish bepul. Bizning ofis markazlarimizga metro avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shu nechiga kirasizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum obunachilar. Akalar, tinchimizda charchamasdan 15-chi oktyabr haftaning yakshanba kuni bilan qarshi mashina bozoridamiz. Ajoyib bir videorolik bo'ladi. Siz kutgan, siz so'ragan videorolik bo'ladi. Xo'p, qarshi mashina bozoridan aralash qilib, hamma mashina narxlaridan yili pastroq bo'lsa ham pulingni oladi. Endi o'sha pachka mashinalarning narxlari qanchalik darajada pasayib bormoqda va bu yili past mashinalarga qanchalik ta'sir qilmoqda. Xo'p, hammasini videorolik davomida ko'rishlaringiz mumkin. Videomiz boshlamasdan like qo'yinglar. Qarshi mashina bozoridan biz Cobalt, Gentra, Nexi 3, Nexi 2 aralashtirib hammasini bir qismda joylaymiz. Xullas, bitta like bosish uchun kimdir mehmon bo'lsa, bizni obuna bo'lmasdan kuzatib turgan bo'lsa, o'ng tarafda podpisasi turibdi. Obuna tashlab qo'ysanglar, har haftada yangiliklar, yangi qarshi mashina bozori chiroqchi aralash qilib hammasini ko'rib boramiz. Akalar, Videoroli geldi. Hoş geldiniz. Obunachilar, birinchi mashinamiz Cobalt 2016. Narxi 128 000 so'rayapmiz. Yurgani 110 000 yurgan. 2016 110 000 yurgan. Gidravlika, konditsioner, abezli turibdi. Metan 3-chi pakali bo'lgan. 3-chi pakali turibdi. Ko'rib baho beramiz qo'ldan kelgancha. Xo'p. Chexol Polik tayyor. Sizningga chexol Polik Rizin Priza 10 000 km tablo ko'rsatmoqda. Qurbano yangi. 4 ta pachka olam deymiz. Kraskasi qanday boshlanadi? Kraska yo'q, bir tomchi kraskasi yo'q. Buferga charatni. Probeg bilan kraskasini ko'rsatsin, ha, ustasiga. Ko'rsata olishaveradi. Sherdamiz akacha, hammasini ko'ramiz. Kraskalar tushmagan, ochaym orqasini. Oching, oching bagajni. Xo'p. Cobalt ishqibozlari. Kraskalar tushmagan. Allo. Allo. Elni bo'lsa banka bo'ladi, xohlasa. Shunday. Buni narxi qancha? 128 savdosi. 128 million kami bor deb qo'yamiz. Qanchagadir chiqib bermay, qanaqa bo'ldi? 50 ming bo'lsa bank ham bo'ladi. 10 mingga bermadi, 10 mingga. 10 ming dollarga sotilmagan joyi bor. Qo'ysa, gaplashsa bo'ladi. Variantga bo'ladi. 50 million bo'lsa bo'ldi, tamam. Bo'l, telefon qilsak, nomer 99 224 32 30. Akalar, marhamat, naqd 10 mingga berilmagan deymoqda. Ustiga qo'ssanglar, gaplashishlaringiz mumkin. Nomerlarni olib qo'ydik. Biz davom etib ko'rsatib ketaveramiz. Nexi 3 ishqibozlariga yili 19 probegi. 2019 yil 34,5 ming km yurgan. Marhamat. Xo'p, mashina benzinda, gidravlik, konditsioner, abezlar turibdi. Marhamat, kraskasi toza bo'lishi kerak-ya buni. Xo'p, toza kraska. Qayerda kelgan mashina? Shahar sabzli mashinasi. Bismillah deb joylashamiz. Ravon so'ragan akalarga. Marhamat, 34 ming km probeg. Xo'p, mayinda bo'ldi.
Merhamet, Ravon ishqi bozlari uchun. Qani, qara olib o'raylik. Bo'l, bo'l, aka. Hozir. Merhamet. Xe 3. Benzinli. Boşta benzin, zapas kuletleri, bagaj, keng güdüyem, merhamet. Kançıge bitmedi, bitmeden ne yapıyordu bunu? Satılmagan. 125 ke, nakit pul soruşmuyor variantla. 125 milyon nakit pulu satmadız. Kança kosun? Yakın koyacağım mı? 30'dan bas bitedi ya, nakit pul. Variant acıdan ya, kanı kebilesi buladı yani, yıllar. Bank çıkıyor. Bank çıkadı ya. Numara ver koyun. 95'lik. 105, 10, 60. Nakit pulga ko'rib, kraska probegini tekshirib ko'rsa bo'lsin-a bemalol. Nakit yoki bank gaplashib o'ramiz. Bozorni bersin, charchamang. Nexia 3 so'raganlar, marhamat, aloqaga chiqinglar, nomerlarni olib qo'ying. Biz davom etamiz. Keling, mashinacha. Marhamat, obunachilar. Ishqi bozori bo'ldi. Bez probegini deb qo'yamiz-da, ha? Xo'p. Kuzuf neçe bulup çıkayın şimdiden bunda? 23. 23. Yenge yenge de. Kaç koyalım lan? Korsut koyalım ya. Mekanika. Marhaba. Merhaba. Tarpeyden üstüne koyarsın mı? Olur, korsut koysa olur, tamam şimdi. Şartı bırak kadar tırpın maşına. Probegi neçe yüz buga? 600 kilometre. 600 kilometre probegi de ya. Nexia 3. Blogger mısın? Bul. Akıcı nar kanca bunu? 150 yitti. Aha. Xohlasin bank, xohlasin jem mashinalarga barter bo'lib o'radi. Xo'p, naqd pulga so'rashgani bo'ldimi? Qancha bermadingiz savdoni gapiring. 50 ga savdo bo'lgan bermaganman. 150 millionga? Yo'q. Nomer berib qo'yinchi. 97 lik. 97 lik. 211. 211. 82 62. 82 62. Obunachilar, ko'ringlar, Nexia 3 mexanika pachkasidan so'raganlar bo'lsa, akamizga aloqaga chiqinglar, xudo xolasa, kelishtirib beriladi. Obunachilar, ko'ringlarchi, Gentra 3-chi pozitsiyani ishqibozlari uchun. Nechi yil aka? 2023 yil pachka. Nechi yuz bo'ldi probegi? 13000 yurdi. Nima? Nimadir qildingizmi? Gaz qo'ydingizmi yoki 4-chi pakalina propan bor, 4 ta pachka balon bor. Pul bor, tonirovka rastinasi bor. Olyaning qurilmasi tonzashtirilgan mashina tayyor mashina. Olish kerak sizdan kalit olish kerak, bosh kerak, tamam. Bunaqa xarajat bosh kerak. Yo'q, yo'q. Marhamat. Inson bolalar 4-chi pakalina propan gazlar ustanovka bo'lgan. Qayerdiki boshlama mashina? Shahar sabis shaharmasi. Razrishina bor dedik ya. Marhamat. Poliklar. Tamam. 13000 bo'ldi ya tablosi. Bagajni bitta ko'rsatib qo'yaylik. Marhamat. Gentra. Marhamat. Propan tabletka ustanovka bo'lgan. Krasas tozami? Paket toza. Tekshiradi, ko'radi, bemalol. Tekshirib, qimmatli olaveradilar. Qancha bo'lsa ketadi, qanchaga sotmadingiz? Savdodan gapiring. Aka, 210 million dedik. Endi xudo xolasa savdosi bo'lsa gaplashamiz. Aka, 200 dan pasi bor-a? Yo, 200 dan pasi yo'q, aka. 200 atrofi ekanda. Bank ham chiqadimi? Bank chiqadi, aka. Bankni beramiz. Nomer. 91 lik. 91. 221. 221. 42, aka. 22, 22. 22, 22. Jojo shaharchasi kelsa bular. Xo'p, Gentra avtomat 3-chi pozitsiyani ishqibozlar. Aloqaga chiqinglar, mashinani nomerlarini olib qo'ydik. 2015. Xo'p, Gentra 2015 mokri bilan davom etib ko'ramiz. Xo'p. Mashinaga 4-chi pakalina metan ustanovka bo'lgan ekan. Probegi nechta mashinani? 246000. 246000. Motor ochildimi? Remont bo'lgan, ha? Marhamat. Demek 246000 km probeg.
15 kuzov turibdi. Qayerdagi boshliq mashina? Yakka bog'li. Yakka bog'li mashinasi. Qamat. Kraska. Kraska mash kapot istiyor. Faqat shu odami. Tekshirsan ko'rsin-a? Demak, ustasini olib ko'ra olasiz. Kraska bilan probegini tekshirtiradi. Ustiga savdosini qilasa ma'qul kelsa. Qanchaga naqd puling sotmaysiz buni? Naqddan gapiring. 9000 naqddimi? Bermadiz a. Endi 9000 dan tepalasa ketadi. Undan pastiga 300 bo'lsa beraman. 9300 taqalgan joy. Nomer? 99li. 686. Nechilik? 99li. 99lik? 686. 686? 7106. 7106. Gentra yili ishqibozlari bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Nomerini olib qo'ydik. Xo'p, Gentra arzonroqdan so'ragan akalar uchun nomerlarni olib qo'ydik. Kobul so'ragan akalarga marhamat. Pachka. Kobul so'raganlarga. Qorga pozitsiya gidravlika konsenier abis. Kobul probegi necha yuz bo'ldi akalar? Probeg tablosi. 2023 1500 km probegda. Marhamat. Ishqibozlariga. Kobalt poliklar tashalgan 1500 km probegi. Marhamat. Sardorbek deb qidiring. Kobalt avtomat. Aytajon, narxi buni? 185 mil aka. 185. Savdo bo'lganda naqd pulga sotmagansizdan gapiring. Naqd pul 179 mingdan berilmadi aka. 179 ko'rdimi? Ha, ko'rdi aka. Shaxsiy mashinasi-ya? Shunda shunaqa aka. Nomer berib qo'y. 90lik. 90 880 880 0006. 0006. Charchamang. Qiziqqanlar ko'ringlar, marhamat. Kobalt avtomati. Aloqaga chiqinglar. Ma'qul kelsa savdolashib ko'rib yursangiz mumkin. Kobalt so'ragan akalar uchun. Lasetti Gentra qilingan aka. Xo'p, 2013 yil Lasetti 1.8 Gentra qilib taxlab chiqilgan. Shunda endi mablag'lar polni almashgan deb shunaqa. Kiraveraman, hamma katta od narsa. Bo'ldi, tamam. Qanday buni motori qadavoy? Probeg nechta, tablo nechta ko'rsatyapti? Motor 1 gram yo'qmi, 270 ming probeg aka. Metallari bor. Bor. Xo'p, lob kiraganda. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Shuni ko'rsatib qo'yaylik. Chiqib unda oldi orqa orqadan kaltaklari qanaqa? Udar yo'q aka. Tekshiradi, ko'radi. Shunaqa. Endi ko'rsatadi buni mana ustiga. Tamam. Olini ham ko'rsatdi. Rahmat. Ochiladi. Yo'q, ochiq. Marhamat. Lasetti Gentra qilib taxlab chiqilgan. Bundan ham ko'p turcha sariq sabza bu ham. Xuddi shuna, yakka bog'li mashina. Yakka bog'a. Bunga qancha narx so'rayapti? Qanchaga bitmagan? 8.5 ming so'raldi aka. Xudo xolo 8 mingga bitmadi aka. 8 ming naqd edimi? Biz bermagan joyiza. Endi undan pastiga baribir bitmasa kerak. Telefon qo'yib qoidasi yo'q. Nomer 97lik. 97lik. 250. 250lik. 0323. Variant darajani barter qanaqa? Naqdga. Nalich faqat. Xuddi shunaqa. Obunachilar işte, ko'ringlar. Lasettidan Gentra qilib taxlanganiga qiziqqanlar uchun kelishtirib pul yengil xudo xolo berib yuboriladi. Akalarimizga aloqaga chiqib o'rasizlar. Obunachilar, qarshi mashina bozoridan ma'lum buni ishqibozlar. Akajon, ma'lumotlarni aytib o'ting. Yili probeg 2018. 2018. Probegi bir kurgidan o'tgan. 100 ming km atrofida. Bu qanaqa motordi? Ma'lumot bering bizga. 204 atmosferli motor. 204 A5li motor. 80 benzinga ham yuradi, metan, propan hammasi yuradi. Hozir bu benzinda, gaz o'rnamagan umuman. Qayerdagi boshliq mashina? Qarshiniki, o'zim nomi. Qarshini mashinasi, mashina tirikchilikda emas, o'zida hayda yurgan mashinangiz. Endi hayda yuradigan mashinam. Bo'l. Bo'l, kelishtirib, xudo xolosa sotiladi. Tepa holatlari. Bismillah deb joylashamiz mashinaga. Marhamat. Ishlari, salon juda ham keng. Marhamat. Endi bu haqiqa mashina haqida juda ham ko'p ma'lumotga ega emasman, shuning uchun 134 ming yurgan ekan. Adashmasam, shunaqa. Mo'lari laminatsiya bo'lgan. Ko'rsatib ketaveramiz. Marhamat. Ishqibozlari bor-da buni. So'raymiz, narxlari qanaqa? Ma'lum. Marhamat. Kraskasi boshliq.
Kraskasi top toza. Tekshiradi, ko'radi bemalol. Bemalol tekshirib ko'rib olib o'sha. Qanchadir naqd pulga sotmagan joyingiz bo'lsa, ayting. 24 mingga beraman hozir. 24 ming naqd pul. Bitmadi. Taqalgan aytib qo'ying, qanchalar qo'shsa? 24.5 ming. Nomer. 91 li 957 30 30 obunachilar, ko'ringlar mashinani, kraskasi yo'q, qarshi shahardagi mashinasi 100 ming kilometr, 130 ming shunaqa probegda. Nomerini olib qo'yding, marhamat. Qarshi mashina bozori 2015 yil Cobalt bilan davom etib ko'rsatamiz. Videolarimizga izohlarda fikrlaringizni qoldiringlar. Ketdi, ketdi. Qoroq ketmaylik endi. Musavvirda egalariga. Ana, dadasi mashina oladi shuni. Charchamaylik. Xo'p, ketaramiz aka, konsiner abis turibdi. Nechta tablosi yurgan? 2015 160 ming yurgan. Metan gazlar ustunlikda bo'lgan ekan. Ichlari. 247 ming tablo ko'rsatmoqda. Qayerdagi mashina? Qarshi mashinasi, kraskasi? Yo'qmi, alisha bu yechilib bunaqa? Metan gaz. Qancha sotmagansiz? Naqd puldan gaplashaylik. Menga bermadim, 120. Naqdning variantmi? Naqd. 120 naqd pulga 20 deyapman. Kami bora 120 dan. Nomeringiz? 91 li. 322. 17.00. Qobil so'raganlar bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Akajon bozorda bo'lsa, charchamang. Bemalol. 110 ga sotmadim demoqchi akamiz. Qo'shsa endi gaplashish mumkin. 2020 yılda ishlab chiqarilgan Nexia 3 2020 yil 87 ming kilometr tablosi ko'rsatmoqda. Xo'p, gidravlik konsiner, ABS surma sistemasi mavjud. Metan gaz ustunovka bo'lgan. Nechtalik balo metani? 90 talik metan. Qayerdan sakajon, qayerdagi mashina? Chiroqchi. Chiroqchi, tirikchilik dehqonchi qanaqa vaziyat? Qanchalik aka mana? O'zingizning mashinangiz? O'zimniki. Tablosi mana aka. Siz nega radni chexol yo'q hozir buni? Bo'l. Bagajni to ko'rsatayapti. Kraskachi? Yo'q, kraskasi yo'q. Assalomu alaykum. Akajon, rahmat. Obunachilar, bir og'iz nima deb keting? Qo'rqib ketmang. Xabarimiz gap yo'q. Layklar bosilmayapti lekin. Layklar bosilmayapti. 100 ming marta ko'rilsa 1000 ta layk yo'q. 100 ming marta ko'rilsa emas. Layklar bosilgan, kakrojni obunachingizmiz. Akajon, e'tibor uchun rahmat. Charchamang. Salomat, siz ham charchamang. Xo'p, rahmat. Rahmat, rahmat aka. Xo'p, biz davom etib ko'rsatamiz. Ramon chiroqchidan kraskasi yo'q deyilmoqda. Qancha naqd pulga sotamiz boshliq uni? 30 kambar aka, ko'ramiz. 130. Kelishtirib aytavering, sotadigan qilib endi birdan. Taqalgan. Bermaganingizdan gapiring. Bermaganim 19. 119 ha? 20 dan oshsa ketadim naqdmi? Nomer. Nomeringiz? 88. 88. 195. 95-94. 95-94. Variant iloji bormi? Yo pul zarurmi? Demak, pul kerak. O'zi dehqon endi strichlik emas, kelishtirib sotiladi, tamam. Akajon, bozoringiz bersin, charchamang. Nexia 3 119 million naqd pulga bitmagan joyi bor deyilmoqda. Endi qo'shinglar savdo qilinglar, ma'qul kelsa gaplashiladi. Nexia 3 Ramon ishqi bozor.